Birovlarni talabiga yo'q deya olmaydigan insonlar hamisha o'zidan voz kechgan insonlar. Nima uchun yo'q deya olmaydi? Chunki o'sha odamni xafa qilib qo'yishdan qo'rqadi, nimalardir buzilib qolishdan qo'rqadi, yoqmay qolishdan qo'rqadi. Ya'ni boshqa odamni qalbiga zarb bo'lmaslik uchun, og'riq bo'lmaslik uchun o'zini qalbiga ozor berishga rozi. Ya'ni o'zini har doim pastroq qo'yadi, ikkinchi o'ringa qo'yadi. Borib mana shu holat odatga aylanib qoladi va eng qizig'i bundaylardan hamma foydalanadi va hech kim o'zidan voz kechdi-ku deb rahmat aytmaydi. Qaytanga bo'ysuntirishga, foydalanishga, ezishga harakat qilaverishadi. Nimadan boshlash kerak? Har doim o'zingizga savol bering. Men shuni xohlaymanmi, yo'qmi? Xohlamayotgan bo'lsangiz, xotirjam, ovoz ko'tarmasdan, yo'q, xohlamayman deng. Kichkina narsalardan boshlang. Katta o'zgarishlar kichkina qadamlardan boshlanadi.